Aziz baliqchi aka ukalar, mana aeratorda yana o'zini obro' e'tiboriga ega bo'lgan kuchli, nima deydi, el orasida hurmat qozongan aeratorlardan. Bu aerator 100% глубинный. Qolganlarga qaraganda farqi mana bu yeri полный никель, plastmassa emas. И плюс mana bunisi tagi asosan laton, motorini usti нержавейка dan qoplangan. Ushbu aerator soatiga 3 kilogramm kislorod beradi. Bu вообще super natija. Haligi 3,5, 4, 4,5, 5 devorsa u ishlanmanglar u. Unda узловый sistema bo'lib ketadi-yu. Buni ham kabeli o'zida juda ham mustahkam. Mana bu aeratorda ham hozir ishlashini ko'rasizlar. Yoqing. Nima gap? Bu aeratorda bunga o'xshash aeratorlar juda ham ko'p, lekin aynan original narsa baribir original. Bu haqiqiy sifatli soatiga 3 kilogramm kislorod beradigan. Shunga o'xshashlari bor, lekin bunaqa original bo'la olmaydi. Mana bemalol ko'rishlaringiz. Garantiya, garantiya 3 yil bu aeratorimizga. Bizda hamma mahsulotga 3 yil garantiya beramiz.